assalomu alaykum bu videoni klik qilib ochibsizmi demak katta ehtimol bilan sizni paytenni bilasiz va Django haqida ham eshitgansiz siz bilan biz bugun jangoni o'rnatib olish va loyiha ochish va loyiha sozlamalari haqida gaplashamiz bu videoda agar jangoni endi birinchi marta o'rnatyap turgan bo'lsangiz siz e'tibor berishingiz kerak bo'lgan birinchi narsa bu uni versiyasi pip orqali pip install django deb o'rnatadigan bo'lsangiz terminalda hozir doimiy ravishda jangoni beshu ikki xullas besh nol ikki versiyasi o'rnarkan ha jangoni besh versiyasi chiqqan lekin -e, bu narsa har doim ham to'g'ri emas to'g'ridan to'g'ri jangoni pip install jango qilib o'rnatish aynan siz o'rnatish vaqtida versiyasiga e'tibor berishingiz kerak jangoni qaysi versiyalari lts ya'ni long time support uzoq vaqt qo'llab quvvatlanadigan ekanligini quyidagi link orqali ko'rishingiz mumkin yoki bo'lmasa mana bu rasmda belgilab qo'yilgan biz siz bilan hozir jangon to'rtu ikki versiyasini o'rnatamiz sababi u hali yana ikki yil qo'llab quvvatlanadi ho'p besh bo'lsa endi yaqinda chiqdi shu bilan eski loyihalarni ham yangi loyihalarni ham bir vaqtni o'zida bir maromda ishga tushira olish uchun ishlata olish uchun katta ehtimol bilan aynan shu versiyasi sizga mos keladi Uh, umuman olganda meni odatim shunaqaki yangi versiyasini har doim ham o'rnatmayman qanaqangi texnologiya bo'lishidan qat'iy nazar bu haqida uh, relslarda ham instagramda joylagandim rashidv o'zimni de, blogimda degandek de jango haqida bilmoqchi bo'lsangiz va uh, yana jangoni lts to'rtu ikki versiyasi haqida bilmoqchi bo'lsangiz uh, piy blokga o'tib uh, ushbu maqolani o'qishingiz mumkin uh, o'sha lts haqida ham tushunchalar bor bu yerda va jangoda qanaqangi o'zgarishlar bo'lganligi haqida umuman hozir o'rnatadigan versiyamiz haqida atroflicha ma'lumotlar berilgan men ushbu maqolaga linkni video ostida qoldirib ketaman bemalol o'tib o'qishingiz mumkin qolaversa jangoni falsafasi haqida ya'ni filosofiyasi o'zi aslida u nima nimaga tayanadi va nima deydi qanaqangi tamoyillari borligini bilmoqchi bo'lsangiz mana bu maqolani ham o'qishingizni tavsiya qilaman ushbu maqolaga ham linkdi videoni ostida tashlab ketaman qolaversa jangoni o'rganishingiz uchun yo'riqnoma yoki bo'lmasam o'sha o'zini официальный yo'riqnomasidan tashqari yana qo'shimcha qanaqangi ma'lumotlar bor qayerdan yana o'rganishim mumkin degan savollarga ham ushbu maqola javob beradi buni ham piy blokga o'tib o'qishingiz mumkin undagi resurslardan tashlab ketilgan linklardan foydalanib yanada ham jangoni yaxshiroq o'rganishingiz mumkin va yana bitta maqolani tavsiya qilib ketaman jango va flaskni solishtirilgan maqola bunda ikkalasini qanaqangi kamchiligi ustunligi va oxirida xulosalar ham berilib o'tilgan flask ham paytonda veb ishlab chiqish uchun framework hisoblanadi jangochalik ommalashgan bo'lmasa ham lekin undan hozirgi kunda keng qo'llanilyapti Uh, bu maqolani ham qaysidir ma'noda qo'shimcha ma'lumot sifatida o'qishingizni tavsiya qilaman demak ishni boshlaydigan bo'lsak uh, birinchi qiladigan ishingiz bu kerakli uh, papkaga o'tib olish men siz uchun githubda alohida public repozitoriya ochdim jango tutorial blog degan xuddi uh, shu repozitoriya orqali siz yozilgan kodlarni ko'rib borishingiz va o'zingizga olishingiz mumkin bu ochiq repozitoriya va bu repozitoriyaga linkni ham video ostida qoldirib ketaman xuddi shu repozitoriyamizni o'zimizni kompyuterimizga klon qilib olamiz va klon qilingan direktoriyamiz ya'ni papkamizda komand stroka yoki bo'lmasam terminalni ochasiz ochganingizdan keyin biz virtual muhit hosil qilamiz hozir bu virtual muhitimiz bizga paytondi kerakli versiyalarida yoki bo'lmasam o'rnatadigan paketlarimiz ya'ni pakejlarimiz xususan jangoni ham kerakli versiyalarda ishlata olish imkoniyatini beradi bu virtual muhit boshqa loyihalarni boshqa paketlarni har xil versiyalaridan himoya qiladi va alohida muhit sifatida ishga tushirib uni boshqa loyihalaringiz bilan qorishib ketmasligi yoki bo'lmasam kodlarda har xil konfliktlar bermasligini ta'minlab beradi virtual muhitlar haqida o'ziz googleda o'sha sorch qilib qidirib ko'rishingiz mumkin o'qishingiz mumkin Uh, bu haqida o'rganishi aynan pythonda vent degan uh, virtual muhiti bor shu ven haqida o'rganishingizni tavsiya qilaman hozir birinchi qiladigan ishimiz bu pythonda virtual muhit hosil qilish buning uchun python m vent hamda environment ya'ni muhit nomini yozasiz men shunchaki bo'sh yo'y tashlab env deb qo'yapman Endi environment so'zini qisqartmas enter tugmasini bosamiz bu bizga Pythonda shu environment virtual muhit hosil qilib beradi agar ochib ko'radigan bo'lsak bu bü yerda alohida Python payton versiyasi va unga qo'shimcha o'rnatish mumkin bo'lgan o'sha paketlar uchun alohida papka umuman qo'yingki sistemamizga o'rnatilgan Python dan alohida himoya qilingan yoki bo'lmasam qaysidir ma'noda alohida muhitda ishlash imkoniyatini beradigan shunaqangi muhit hisoblanadi virtual muhit hisoblanadi demak environment hosil qilib olganingizdan keyin biz xuddi shu environmentimiz uchun aktivatsiya qilgan holatda shu muhitimizga jangoni o'rnatishimiz kerak bo'ladi hop environmentni aktivatsiya qilish uchun shunchaki an papkamizni ichida scripts papkamiz ichida aktivate degan komandani ishga tushirishimiz kerak bo'ladi mana men ishga tushirdim agar environment haqiqatda ishga tushsa fay avval xuddi shunaqangi environmentni nomini qavs ichida va alohida sinteksda yoritib qo'yadi hozir environment ishga tushgan aynan shu envirmeniz uchun jangoni to'rt ikki ikki versiyasini o'rnatsak bo'ladi buning uchun piinstal jango ikkita barobar hamda nuqtalar bilan versiyani kiritasiz enter bosamiz aynan xuddi shu versiyasi muhitimiz uchun o'rnasishni boshladi e'tibor berishingiz kerak bo'ladi har safar loyihani ishga tushirishdan avval birinchi o'rinda environment ishga tushirish ke kerak bo'ladi Activate komandasi bilan environment ishga tushadi deactivate komandasi bilan environment ishini to'xtatsak bo'ladi hozir biz uh, enviromentmiz uchun uh, pip versiyamiz eski ekan keling shu pip versiyasini ham yangilab olaylik buning uchun python m pip install ikkita pas uh, tire upgrade pip komandasini terish o'zi kifoya qiladi pipni ham oxirgi versiyasini o'rnatib olamiz bu bizga o'sha paketlarni o'rnatish vaqtida xudo xohlasa hech qanaqangi muammolar kelmasligi uchun kerak ho'p jangoni uh, o'rnatib oldik endi biz siz bilan bevosita loyihani hosil qilsak bo'ladi jangoni o'rnatishingiz bilanoq komanda strokaizga ya'ni buyruqlar qatoriga jango admin buyrug'i ham qo'shiladi bu buyruq orqali siz loyiha hosil qilishingiz yoki bo'lmasam loyiha uchun yangi ilova hosil qilishingiz mumkin bilamiz jango mvt model bo'yicha ishlaydi ya'ni bu loyihani aplarga ya'ni ilovalarga bo'lish ho'p birinchi o'rinda biz loyihani o'zini hosil qilishimiz kerak buning uchun jango admin buyrug'iga murojaat qilasiz keyin undagi start project komandasini ishga tushirasiz start projectdan keyin aynan qanaqangi nom bilan loyiha hosil qilmoqchi ekanligingizni ko'rsatishingiz kerak bo'ladi men shunchaki config deyman enter tugmasini bosish orqali men uh, config nomi bilan jangle loyiha hosil qildim bu loyiha hamda uh, agar ochadigan bo'lsam ichida yana bitta konfig hamda menige piy fayllarini ko'raman haligi uh, konfig konfig bo'lib papka papka bo'lib ketib qolmasligi uchun uh, shunchaki konfig bilan menige piyda qirqqib bog'liq ctrl ctrl x qilib environment bilan bitta papkaga tashlab qo'yamiz bo'ldi endi o'rtoqlar joriy katalogda vs weskodni ochib ko'rsak bo'ladi hozir bizda jango tutorial blok ya'ni o'sha github repozitoriyamizni papkasida config bu jangoni asosiy nastroyka ya'ni proyekt papkasi proyekt paketi environment python muhitimiz hamda mengeby loyihani jangle loyihani ishga tushirish uchun boshqarish uchun modul xuddi shu narsalar bor xuddi shular turgan papkani vs wecoda ishga tushirib olamiz va loyihani arxitekturasi bilan umuman papkani man jangle loyihamizni papkalari bilan tanishib chiqsak bo'ladi ho'p demak bizda environment bu virtual muhit bunga endi e'tibor bermaymiz bu bizni loyihlaimizni ishga tushirish uchun kerak edi manage py menage py bu jangle loyihamizni ishga tushirish va unda buyruqlarni amalga oshirish oshirish imkoniyatini beradigan menejer va asosiy konfig paketimizga e'tibor berishingizni xohlayman bu yerda ikkita muhim faylimiz bor birinchisi bu settings hamda urls gi bu loyihani asinxron tarzda serverda ishga tushirish uchun vc bo'lsa sinxron tarzda loyihani serverda ishga tushirish uchun kerak bo'ladigan fayllar ishlab chiqish vaqtida loyihani bu fayllarga murojaat qilmaymiz buni o'sha hozir aytganimdek serverga yuklaganimizdan keyin ishlatadigan fayllarimiz shuning uchun bu yerda eng muhim faylimiz settings hamda urls bo'layapti. settings o'z nomi bilan loyihani sozlamalar fayli hisoblanadi unda eng muhim konstantalar yani eng muhim sozlamalar joylashgan bo'ladi xususan birinchi o'rinda ko'rib turgan base konstantamiz ya'ni o'sha o'zgaruvchimiz bu managed by katalogis ya'ni managed by turgan loyihani asosiy katalogi ya'ni direktoriyasi hisoblanadi bazoviy direktoriya ma'nosini beradi xuddi shu joyni o'zi oz ichiga oladi secret key bu django admin tomonidan hosil qilingan xavfsizlik kaliti hisoblanadi siz ham bu loyihangizni bu secret keyni boshqalarga ko'rsatmang hattoki mana django ishlab chiqgan raзрabotchiklarni o'zi kommentariyada xuddi shu ma'lumot haqida berib ketyapti productionga olib chiqib kelguningizgacha bu loyihani o'zingizni himoya qiling deyapti demak de keyingisi bu de bag xatoliklar haqida ma'lumotlar berish sozlamasi hisoblanadi agar mobodo jangoda qanaqadir xatolikka duch keladigan bo'lsangiz shu xatolik haqida terminalda va qolaversa brauzerda sizga jango ma'lumot berishni xohlasangiz doim bu narsa true ya'ni yoqiq turishi kerak buni qachon fals qilamiz qachonki loyiha bitib bevosita o'sha serverga yuklaganingizdan keyin ya'ni productionga chiqqanidan keyin shundagina false qilamiz ungacha biz loyihada vujudga kelishi mumkin bo'lgan hamma xatolar haqida bilib turishimiz kerak shuning uchun ham bu true turadi ho'p keyingisi allowed host bu jangle loyihaizga murojaat qilinishi mumkin bo'lgan hostlarni ro'yxati http orqali yoki https orqali www yoki to'g'ridan to'g'ri domen nomini o'zini yozgan holatda murojaat qilish imkoniyatlari bor shuning uchun ham bularni hammasini xuddi shu massivga ya'ni listga kiritib qo'yishingiz kerak bo'ladi oddiy string tarzida yoziladi agar har qanaqangi manzillar orqali ham murojaat qilish imkoniyatini bermoqchi bo'lsangiz unda shunchaki string yulduzcha berib qo'yishingizni o'zi kifoya qiladi hozircha biz bu yerga hech qanaqangi narsa yozmay turamiz keyin galdagi sozlamamiz bu installed apps bu loyihangizda ya'ni jungle loyihani ishga tushirish uchun o'rnatilgan va ulangan application ilovalarni ro'yxati bu yerda ko'rib turganingizda bitta sayt ishlashi uchun admin panel yoki avtorizatsiya avtentikatsiya uzatiladigan ma'lumotlarning turi sessiyalar xabarlar yoki statik fayllarga javob beruvchi ilovalar doimiy ravishda ulangan bo'ladi agar o'zingiz ham yangi ilova ochadigan bo'lsangiz xuddi shu şu yerga xuddi shu listga ilovangizni manzilini yoki bo'lmasam nomini ko'rsatib qo'yishingiz o'zi kifoya Middleware'lar wara e, bularni o'zbekcha qilib oddiy qilib o'rtakashlar desak bo'ladi ya'ni so'rov hamda request response vaqtida ishga tushib sizga xavfsizlik ro'yxatdan o'tish yoki bo'lmasam sessiya tez tez ishlatiladigan so'rov vaqtidagi kerak bo'ladigan ma'lumotlarni qayta ishlash va tekshirishga oid bo'lgan klasslar hisoblanadi bular orqali siz o'sha request hamda responselaringizni bir maromda ishlashini xavfsiz ishlashini shunaqangi narsalarni ta'minlanadi bu middleware'lar doimiy ravishda bo'lishi shart shuning uchun ham avtomatik tarzda django admin start project komandasi bilan hosil qilingan root url konfiguratsiya yoki bo'lmasam loyihani asosiy url moduliga manzil bizda bu konfig paketimiz ichida url spy ya'ni mana bu faylimiz ko'rsatilgan aynan xuddi shu urls loyihada mavjud urellarni ya'ni manzillarni marshrutlarni hammasini o'zini ichiga oladi va shu url orqali boshqariladi ya'ni domen nomidan keyin nima deb yozsa qayerga o'tish kerakligi xuddi shu fayl orqali boshqariladi templates o'z nomi bilan shablonlar yoki bo'lmasam jangl templatelar backendimizni frontendimiz bilan bog'lashimizda shablon ya'ni shtmllarimiz kerak bo'ladi xuddi shu stmllarimizni boshqarish uchun va ularni tayyorlab foydalanuvchiga taqdim etish vaqtida ko'rsatilishi kerak bo'lgan kontekst ya'ni ma'lumotlar amboridan olib uni shtmllarga joylashtirib va foydalanuvchiga taqdim etayotgan vaqtimizdagi ishlarga javob beradigan sozlamalar aynan mana shu templates sozlama ya'ni o'zgaruvchimizni ichida berib borilgan vcji applications ya'ni vcji tarzda loyihani serverda ishga tushirish uchun aynan config modulimiz ichidagi vcji e, config paketida vcji moduli ichidagi application o'zgaruvchisi orqali loyihani ishga tushirishimizni e, sozlamasi vcgi payga o'tadigan bo'lsangiz haqiqatda application degan o'zgaruvchimiz bor bu application orqali loyihani serverga yuklaganingizda vcgi tarzda haqiqiy боевoy ya'ni real serverda xuddi shu orqali xuddi shu o'zgaruvchi orqali yoki bo'lmasam aniqroq qilib aytadigan bo'lsak get w application funksiyasi orqali loyihani ishga tushirib beriladi database ya'ni ma'lumot omborlari doimiy ravishda jango squl light uchdan foydalanadi shuning uchun ham default ya'ni doimiy ravishda uh, enginemiz jango db backansda squel light uch nameimiz bo'lsa base badida ya'ni joriy katalogda manage pay bilan yonma yon mayon. db.sqlite 3 xuddi shu faylga ma'lumotlar ombori xuddi shu fayl hisoblanar ekan demak xuddi shu faylga biz ma'lumotlar omborimizni yozarekanmiz agar siz ma boshqa ma'lumotlar omborini ishlatmoqchi bo'lsangiz xuddi shu database kiyida ya'ni sozlamasida ko'rsatishingiz mumkin masalan my oracle oracleda yoki bo'lmasam postgressq qaysi ma'lumotlar omboridan foydalanmoqchi bo'lsangiz hammasini shu yerda nastroyka ya'ni sozlamalarni berishingiz mumkin bo'ladi aus validators validatorlari yoki bo'lmasam tekshiruvchilari autentikatsiya hamda parol kiritilgan vaqtda nima deydi user name bilan bir xil emasmi parol yoki bo'lmasam belgilar soni yetarlimi yoki tez tez ishlatilgan parollar emas xullas qo'yingki parolinizni sodda bo'lib qolmasligiga javob beradigan klasslar hisoblanadi xuddi shu klasslar user ya'ni foydalanuvchi kiritib turgan parollarni tekshiradi va kamida sakkizta yoki bo'lmasam oltita belgi bo'lishi xullas unikal bo'lishi qiyin bo'lishini tekshirib turishadi sababi sodda pasportlar ya'ni parollar terish bu xavfsizlik uchun yetarli nima deydi daraja emas oxirgi sozlamalarimiz bu language kod bu jong loyihamizni tili hisoblanadi doimiy ravishda ingliz tilida turibdi agar siz loyihangizni rus tilida qilmoqchi bo'lsangiz ya'ni rus tilidagi ko'rinishda e, admin paneli shu ma'lumotlar rus tilida chiqishini xohlasangiz e, ru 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 qilib qo'ysangiz bo'ladi yoki e, bo'lmasam shunchaki ru qilib qo'ysangiz bo'ladi e, demak galdagisi time zone bu vaqt oralig'i bizniki e, ya'ni o'zbekistonniki aziya adashmasam slash tashkent deydi buni tekshirib ko'ramiz A, utc bo'ladigan bo'lsa UTC ni o'sha soat vaqt oraliqlarini da qidirib yoki qidiruv tizimini yandex orqali qidirib ko'rishingiz mumkin UTC soat nechchiga to'g'ri keladi biz bilan hozirgi biz vaqtimiz bilan qanchalik farqi borligini tekshirib ko'rishingiz mumkin bizniki toshkentdiki yutc plyus besh bo'ladi lekin aynan men hozir yozganimdek aziya Toshkent deb yozish orqali siz joriy bizni vaqt oralig'imizni bersiz bo'ladi yuz i on sakkiz n true yoki use time zone true i on sakkiz n bu internatsionalizatsiya ya'ni ya'ni loyihani turli xil tillarda qila olish yoki bo'lmasam o'zbek tilida rus tilida va boshqa tillarda ham veb saytni ishga tushira olish xuddi shu narsa yoqilgan time zone true ya'ni vaqt oralig'i yoqilgan bu narsalarga ham o'zgartirish kiritish shart emas doimiy ravishda bular shunday turgani ma'qul va oxirgisi bu static URL hamda default field lar qolyapti Static URL bu loyihamizni static fayllari qaysi papkadan yoki bo'lmasam qaysi manzil orqali olinishi ya'ni ularga murojaat qilinishi belgilanadigan so'zlama default field esa bu Django da ma'lumotlar omboriga qo'shilib turgan har birta obyekt ya'ni jadvalga qo'shilib turgan har birta obyektimizni unikal idsini belgilab keta oladigan maydoningiz. jangoni uchinchi versiyasidan boshlab adashmasam shu bu narsa yangilangan oldin big integer field fieldmida shunaqa edi hozir bo'lsa big auto field bo'lgan ya'ni big uh, katta qiymatdagi sonlarni qabul qila oladigan avto inkrementli maydon xullas loyihani sozlamalari bilan tanishib chiqdik bularga qo'shiladigan yoki bo'lmasam o'zgartirish kiritiladigan vaqtlarda men qo'shimcha yana ma'lumotlar shunchalar berib o'tib ketaman hozirda esa biza loyihamiz ishga tushirishda ya'ni manzillarga yurelarga javob beradigan asosiy modullarimizdan biri bu urels pis xuddi shu urels pi haqida gaplashadigan bo'lsak agar siz qo'shimcha loyihangizda ilovalar ya'ni applar ishga tushiradigan bo'lsangiz bu, bu applarni include funksiyasi orqali yuklab olishingiz mumkin bu qanday bo'ladi desangiz uh, ikkinchi importimizda from jongsn import path ya'ni path funksiyani import qilayotgan vaqtda include funksiyani ham chaqirib mana kommentariyada o'zi avtomatik tarzda berilyapti qo'shimcha ilovalarni yurel konfiguratsiyalarni import qilmoqchi bo'lsak include funksiyani chaqirishimiz kerak ekan paytda domen nomidan keyin qanaqangi ma'lumot bo'lsa xuddi shu ure ishlashini include funksiya orqali berib qo'ysak bo'lar bo'larekan qisqa qilib aytganda bu urel spi loyihani yurellarini boshqaradigan modul hisoblanadi ya'ni marshrutlarini loyihada qanaqangi sahifalar bo'ladi va qanaqangi manzillar bo'ladi shuni boshqaradi patterns massivi ya'ni listi ham xuddi shu ishni bajaradi unda pat funksiyani natijalari e, saqlanadi elementlar sifatida pat bu manzil ya'ni yigirma e birinchi qatorga e'tibor beradigan bo'lsangiz domen nomidan keyin qachonki admin bo'ladigan bo'lsa bu deyapmiz biz admin sayt urni ishga tushirishni jangodan so'rayapmiz admin paneliga kirish uchun domen nomidan keyin admin desa bo'ldi ekan. Xo'p, tushunarli <coughs> biz bu loyihani keling ishga tushirib ko'raylik va qo'shimcha sozlamalar kerak bo'lsa ularni yo'l yo'lakay qilib ketamiz loyihani ishga tushirish uchun menage pi bilan bitta katalogda turgan holatda Python manage pi hamda Run server buyrug'ini ishga tushirsangiz bo'ladi Manage paydagi run server buyrug'i lokal serverda ishga tushiradi va loyihangizni 127.001 ip adresda 8000 minginchi portda brauzeringizni ishga tushirib beradi mana bir yuz yigirma yetti nol nol bir sakkiz minginchi portda loyihani ishga tushirganmiz va bizni jangoni birinchi sahifasi osha nima deydi qaysidir ma'noda ishga tushib tabriklayaptir xush kelibsiz siz bemalol ustanovka qilib oldingiz tabriklaymiz ha aytgancha sozlamalarda tilni o'zgartirganimiz tufayli bizga hozir ma'lumotlar rus tilida chiqyapti mana bu yerda ru qilganmiz shuning uchun ham установка прошла успешно поздравляем siz bu sahifani deback ru parametri yoqiqligi uchun ko'ryapsiz hamma narsa rus tilida va bu jangoni startovi ya'ni start sahifasi hisoblanadi bu sahifani ko'rdikmi demak biz hamma ishni to'g'ri bajardik jangl loyihani umuman jangleni -no o'rnatib biz lokal serverimizni ishga tushirib ish umuman loyihani ishga tushira oldik